Minecraft lekin Zumrad aslahalar qo'shildi. Bugungi videoda Minecraft lekin Zumrad aslahalari modi bilan o'ynab ko'ramiz. Bugungi videodan maqsadimiz barcha aslahalar va qurollarni yig'ish. Unda biz videoni boshladik. Albatta Telegram kanalimga ham o'tib qo'ying, chunki siz bu modni mening Telegram kanalimdan topishingiz mumkin. Telegram kanal silkasi opisiya va kommentda bo'ladi. Unda biz videoni boshladik. Demak, birinchi biz temir topishimiz kerak, chunki mana temir bor ekan, demak daraxt olib kelamiz. Hozir birinchi o'rinda bizga daraxt kerak, yaxshi. Ana u yerda daraxt ko'p, o'sha yerdan o'zimizga yetarlicha olamiz. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang va keyingi video nima haqida bo'lishini albatta kommentariyaga yozib qo'ying. Men albatta ularni o'qib chiqaman. A few moments later. Va nihoyat birinchi temir. Okay, yo zombi, what the fuck? Ertalabdan nima bor bularga? Tushunmadim. Qayerga spawn bo'ldim? Salozoroqqa spawn bo'ldimmi deyman. Demak, joyimizga qaytib borishimiz kerak. Uzoqqa spawn bo'lmabmiz. Temirni oldik. Hozir ozgina tosh kavlab, pechga temirimizni pishirib olishimiz kerak. Qishloq chiqdi. Okay, qishloqimizni zumrad yig'ishimiz juda oson bo'ladi. Menimcha bu boshlandimi deyman. O'zi video boshlangan edi. Bu yerga tushib ham ketdim. Shu to'g'rimizdagi g'orga baza qurib olaman, chunki qishloqda yashagim kelmayapti. Shuning uchun resurs to'playmiz va baza qurib olamiz. Keyin esa zumrad aslahalari va qurollarni yig'amiz. Birinchi bo'lib oziq-ovqat va galemni o'ylasak yaxshiroq bo'ladi, chunki galemni temiri bizga juda ham kerak. Demak, hozir bizga tuproq emas, suv ostida bo'ladi-ku, gravel kerak. Ozgina gravel kavlab ham olamiz. Avval uylarni ichini ko'raylikchi. Bizga kerakli bo'lgan narsalar chiqishi mumkin. Okay, bu geografiya va fani bilan shug'ullanadigan qishloqning uyi ekan, kerak emas. Bu yerda xaritalar bor, ko'raylikchi qayerning xaritasi ekan. Prosta qishloq xaritasi ekan, kerak emas. Yaxshi. Qishloqni ko'raylikchi, bironta kerakli narsa chiqar. Yo'q, kerakli narsa yo'q, faqat oziq-ovqat bor ekan. Demak, oziq-ovqatni olamiz. Qolgan uylarni ham ko'rib chiqish hojati yo'q, ustidan bilishimiz mumkinki, hech narsa yo'q. Masalan, temirchini ishi bo'lganda ham yaxshiroq bo'lar edi. Hozir oziq-ovqatni to'playmiz, bitta qishlog'ini kamonchi qilamiz va soqqani bosamiz. Okay, mana bu yerdan kartoshkalar qolib ketmasin. Mana bularni ekib solib ketaman, mana yerga barib kerak emas. Shunday qolsa Minecraft qotishi ham mumkin. Demak, bizga birinchi shu gravel topishimiz kerak, gravel suvda. Mana shuni o'rab qo'yishimiz kerak. Chunki buni kasbini kamonchi qilamiz. Shu yerda tura qolsin bu. Mana bunday qilamiz. Bu yerda ham bitta qo'ysak, tepasiga bitta qo'ysak, chiqib keta olmaydi. Ana endi umuman chiqa olmaydi. Endi mana buni sindirib tashlashimiz kerak. Okay, bo'ldi, bu oddiy qishloq bo'ldi va bu ag'darda ishlagan, tomorqachi bo'lib qoldi. Hozir mana bu galemni ham chopib yuboramiz. Birinchi o'rinda galemni chopamiz. Yo'q, birinchi buni olaylik. Galem zombilar bilan band bo'lib turaversin. Okay. Ulardan tezroq kamonchi stolni yasash uchun qora flint degan narsani olishimiz kerak. Demak, birinchi galemni chopgan yaxshi, chindan ham. Suvga tushirib yuboramiz. Ana suvga tushirib yubordik. Menimcha endi chiqa olmasa, uni chopamiz. Yo'q, o'zim suvga tushib ketdim. Urolmaydi. Ana, yaxshi. Endi biz uramiz. Mana yo'q, o'zim chiqib olishim kerak, chiqolmay qoldim. What the fuck, uchirib yubordi-ku. Voy, chiqdi. What the fuck, chiqib yugurib kelishini qaranglar. Yarimta jon shu yerda challenge tugaydimi deyman. Lekin tugamasligi kerak. Agar o'lsam challenge tugaydi. Demak, o'lmaslikka harakat qilaman. Mana shu yerda galemni chopamiz. Kerkani kuchi yetadi degan umiddaman. O'lyapti asta-asta, lekin menga ham bitta zarba va men challenge-ni tugataman. Suv ostidan ham zombi kelmasligi kerak. Yaxshi, temirlarni olamiz. 5 ta temir bo'ldi. Mana bu pishmagan temirimizni pishirib olsak 6 ta bo'ladi. Demak, biz birinchi o'rinda versak yasaymiz, chunki bitta versagimiz boyagi temir kavlab olgan joyimizda qolib ketdi. Zombi orqadan kelib o'ldirgani uchun. Demak, bitta yo'q, hali bo'lmagan kamonchini stol uchun bolta yasab olganimiz yaxshi undan ko'ra. Chunki daraxtlarni chopib, halkalarni sotamiz. Hozir ovqatlanib olamiz, chunki jonimiz ozgina to'lsa xavfsizroq bo'lamiz. O'lmasligimiz kerak.
Demak, uni kasbini o'zgartiramiz. Hozir invertorimda bor edi, mana bu. Ana shu narsani. Yo'q, buni emas. Hozir nima? Bilkirak olsam ekan, yo qo'lda chopsam ekan, yo'q. Qo'lda chopgan yaxshiroq menimcha. Kartoshka kerak emas, buni olamiz va ichidan qora narsa chiqadi-ku, o'shani chiqishini kutamiz. Demak, ikkita chiqsa bizga yetadi. Chunki umuman kamon va unga o'xshash narsalar kerak emas. Qurollar ham shunchaki bolta, ya'ni topor, kirka, qilich, keyin nima edi? Bog'bonlikda ishlatiladigan narsa, keyin belkurak va sovutlar olsak yetarli. Boshqa narsa ham yo'q. O'zi menimcha modda. Nayza ham bor, afsuski biz hozir 1.21 versiyadamiz. 1.26 da bo'lganimizda o'sha zumraddan nayza ham yasagan bo'lar edik. Afsuski hozir yasay olmaymiz. Nima boriga shukr, yo'g'iga sabr. Mana buning ichidan ham tezroq qora narsa tushsa yaxshiroq bo'lar edi. Yaxshi, hali ham tushgani yo'q. Bir dona ham tushgani yo'q. What the fuck? Tezlashtirib ko'rsatib yuboraman. Okey, endi buni kamonchi bo'lish uchun mana bu ana bu yerdagina nima deydi, shuni sindirib yuboramiz va biza juda ham ko'p daraxtlarni chopishimiz kerak. Chunki mana bu kamonchi bo'ldi, demak palkalarga zumrad almashadi va palka uchun yog'och kerak. Demak, yog'ochni topishni boshlasak ham bo'ladi. Mana yopib qo'yamiz chunki tun tushyapti, zombilar o'ldirib tashlashi mumkin. O'zim ham uxlayman va ertaga ishni boshlayman. Okey, kecha tunda men ozgina daraxt chopgandim. Bugun menimcha zumradning tagida qolib ketsak kerak. Zumrad yomg'iri bo'ladiganga o'xshaydi. Demak, o'sha daraxtlarimni hozir yog'och qilib olaman, keyin esa ularni sotamiz. Yaxshi, barchasini yog'och qilib oldim. Menimcha endi yana ozgina yog'och chopishim kerak. Undan oldin kelinglar birinchi baza quraylik. Shunda yaxshiroq bo'lardi. Demak, bazani qurishni boshlayman. Qaranglar, baza hozir shu ko'rinishda va men uni qurganimdan so'ng uni ko'rinishini ko'rasizlar. Okey, men baza qurishni boshladim. Bu joylarni ko'rsatayotmayman, juda ham zerikarli bo'ladi menimcha. Mana baza ham tayyor. Nenormallik chiqqan bo'lsa uzr, lekin yaxshi qura olmadim to'g'risi. Mana buni o'ldiramiz. O'z jonim kam hozir qolmasam bo'ldi. What the fuck, ana bo'ldi. Hozir sizlarga bazani ko'rsataman, obzorini. Demak, ochsangiz hamma joy mana shunday shaklda, ko'rib turganingizdek. Sal dekoratsiyasi nenormalli bo'lishi mumkin. Bu yerda pechlar, o'rtaga versak sandiqlar va bu yerda uxlashimiz mumkin. Demak, ikkita kravat olib qo'ydim qishloqdan. Yaxshi, mana bu yer sal hatto ketgan ekan, ham daraxt ham anchagina chopib oldim. Demak, buni olib tashlaymiz birinchi o'rinda. O'rniga esa yog'och qo'ysak chiroyliroq ketadi. Okey. Endi biz zumrad aslahalarini yig'sak ham bo'ladi, chunki bunga yetarlicha narsalarimiz ham bor. Yaxshi. Qishloqqa borib olamiz, jonimiz kam. Agar o'lsam challenge o'z nihoyasiga yetadi. Shuning uchun o'lmaslikka harakat qilyapman. Ozuqa bor, ozuqa. O'lmaymiz, demak, mana bu yerdan yana ozgina yog'och chopsak yaxshi bo'ladi. Demak, boramiz qishloq bilan savdolashishga va savdolashishni boshlaymiz. Demak, ularni avvalo yog'och qilib olamiz. Demak, boricha yog'och yig'dik, palka yig'dik, endi ularni sotsak ham bo'ladi. Nechta tushar ekan ko'ramiz. Yaxshi, 4 ta bor, 5 ta, 6 ta, 8 ta ekan, 9 ta, 10 ta ko'payyapti, 12 ta, 14 ta va 15 ta. Menimcha 15 ta ham hozircha normalli. Yana yog'och yig'amiz albatta. Demak, bu 15 ta zumraddan qilich, topor va shunga o'xshash narsalarni yasab olishimiz mumkin. Hozir esa yog'ochlarni chopishimiz kerak. Demak, bu keraksiz narsalarni invertorning boshqa joyiga ko'chiramiz. Bu yerdan buni yopamizda. Mana bu yog'ochlarni chopib olsak ham o'zimizga ham yaqinda, o'rmonga borgandan ko'ra osonroq deb o'ylayman. Chopib olishni boshlaymiz. Ham suv oqib ketmaydi. Yaxshi, oldik.
Bularni barchasini olib olamiz. Yaxshi. Normal, menimcha shularning o'zi yetsa kerak. Yaxshi. Takoy. Anchagina yog'och yig'dik. Mana bu narsalarni ham yasab oldim. Afsuski joylar videoga olinmabdi, mayli. Hech qisi yo'q, oddiy craftda yasalar, xuddi temir bolta, tosh bolta, shunga o'xshagan narsalarni yasaganda yasalar ekan. Demak, 3 dona qolibdi. Yana ozgina daraxt chopishimiz kerak. Juda ham ko'p daraxt chopishimiz kerak. Qilich olaman va bo'ldi, yetadi menimcha. Hozir yana daraxtlarni chopaman albatta. Ularni qo'lga o'tkazib olaman. Oxirida ko'rishish, xayrlashishga qulay bo'ladi. Daraxtlarni chopamiz. Ko'rib turibsizlar, hozir hamma narsam full. Va biz videoni tugashimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, men challenge-ni bajardim va barcha emerald, ya'ni zumrad aslaqalar va qurollarni yig'dim. Yaxshi, endi biz bularning kuchini sinab ko'rishimiz kerak. Demak, qilichni qanchalik kuchli ekanligini bilishimiz kerak. Demak, mana bu qishloqni nechta zarbaga urib o'ldiradi? 2 ta, 3 tami? 3-inchisiga o'larmikan? O'larkan. Demak, yaxshi. Qilich kuchli, yaxshi. Hozir bularni ham sinab ko'ramiz. Udar ursak nechtaga o'ladi? Bittaga ursa o'laykan bu. Sakrab turib ursa-chi? Bu ham mushugi 2 taga o'lar ekan. Hamma mob menimcha 2 taga o'lsa kerak. Oddiy xonaki moblar 2 taga o'ladi. Tovuqdan tashqari albatta cho'chqalarga ham sinab ko'ramiz. Mana bitta sakrab uraylikchi, ular ekanmi? Sakrab ursa ular ekan. Demak, qilich normal kuchli va xuddi temirnikidek kuchi bir xil desa ham bo'ladi. Endi mana bu kirkani tezligi va kuchini sinab ko'ramiz. Bu kirka ham kuchli. Sizlarga bu modni tavsiya qilaman. Albatta juda ham kuchli ekan. Yaxshi, endi belkurakni sinab ko'ramiz. Qani tezga ularmikan? Yaxshi. What the fuck? Menimcha olmos belkurakdan ham tezroq. Juda ham yaxshi javlar ekan. Endi mana buni sinab ko'ramiz. Mana bu ana shunday tomorqada ishlatilgan. Mana bularni sindirib sinab ko'ramiz. Mana bu yerda kiramiz, sindiramiz. Bunimiz xuddi kreativda o'zganda ko'ryapsizlarmi? Juda ham tez. Yaxshi, bu ham 10 dan 10 desa bo'ladi bu modni. Endi esa albatta boltasiga navbat keldi. Ko'rib turganingizdek, yaxshi bolta bilan ham mana buni o'ldirib sinab ko'ramizmi? Yo'q, shart emasmi o'ldiraylikchi. Bitta, yaxshi 2 ta, 3 ta. Mana bu tufurda haromi. Endi o'lasanmi, suka? Mana mana. Endi boltani jangdaymiz. Mana bu yog'ochlarni chopishdagi tezligini ko'ramiz. Yaxshi, juda ham tez. Primi juda ham zo'r mod tavsiya qilaman. Albatta Telegram kanaliga o'tib yuklab oling va Telegram kanalida menga challenge berishingiz mumkin. Qolaversa kommentariyaga ham o'z challengingizni yozib qoldim. Endi biz bazaga kiramiz. Xayrlashish navbati keldi. Sizlar bilan men Texno Magic bo'ldik. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoga albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Unda xayr.